assalomu alaykum hazrat sulton sohqiron amir temur tarix muislari idol mirzo bilan yetmishdan ko'rsatuvlar qildik ko'rsatuvlarga hozir izoh yozuvchilar soni ko'paydi ulardan ba'zilari ba'zilaritarixini imi tarzda yoritib berishni iltimos qilishdi tarixini tizimli yoritib berish deganda man nimani tushunaman birinchi bu temurshunoslik o'zi nima bu sohada qanday ishlar qilingan ularni qay tarzda o'rganish kerak mana shularni bugug ma'ruzamni boshida aytib o'taman keyin amir temur davri eng mo'tabar manbalardan biri amir temuro'cha yozilgan nizoma shomiyni Mama asarini ikkinchi qismidan ma'lum joyini o'qib beraman chunki ko'p gapirgandan ko'ra manbani o'zini gapirgan yaxshiroq deb o'ylayman endi hozirgi paytda mustaqillikdan keyin amir temur shaxsiga e'tibor judayam kuchaydi davlat siyosati darajasiga yetdi chunki biz bundan avval horizm mustabil tuzumida keyin shu'urolar davrida ham sabr hamma ish moskvada bajara va shuro tuzumini oxirgi yillari xalqimiz ham qattiq ma'naviy g'oyaviy sio ostiga olingan o'zbeklar ishi degan narsalar o'ylab gan ko'p vatandoshlarimiz shuro tazi endi mustaqillikdan keyin yuz ellik yil biz o'z qadriyatlarimizni yaxshi izga sola mana shu bizga um, mustaqillik qaytarib bergan shaxslardan biri amir temur shaxsiyati u amir temur shaxsiyatini paytdafaqat orabyoqlrogn keyin endi amir temurni oldin kimlar o'rgangan e, bartl degan olim yakubovskiy degan olim semyonov degan olim rus olimlari o'rgangan olimlari endi rossiya nuqtai nazaridan keyin keyingi paytlarda mustaqillik sharofati bilan nizomiddin shomiyni zafarnoma kitobi chop qilindi undan avvalroq sho'roq paytda sharofiddin aliyaziyni zafarnoma asari chop qilindi lekin keyin u taiqcdi va mana shu mustaqillik yillarida amir temur va temuriylar davriga da qilingan ishlarni hammasi o'zbekistonda e, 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 ijtimoiy fanlar degan jurnalni ikki sonada chiqdi mana shu e, undan ortiq e, temuriylar davri madaniyati san'ati va amir temur shaxsiga e'tibor bo'lmas mustaqillikdan keyin 96 oltinchi amir Temuriy deb e'lon qilindi amir temur jahon tarixida degan kitobchiqdi bu kitob keyin yana ikki marta o'zbek tilida chiqdi va so'nggi yani paytlarda rus tilida akademik va tarix fanlari doktori dilnorom aliyeva muharrirligida история узбекистана эпоха амира темура и тимурдов degan mana shu kitobni oxirida olti yuzdan ortiq adabiyotlar nomlari keltirilgan eyi endi to'qson yili amir temur jahon tarixida degan kitobi o'zbek fransuz rus tillarida chiqdi. Endi yani buni o'zbekchasi keyin mm 3 -hmm. marta chiqdi Bu shuncha narsa chiqdi lekin yozuvchimiz <laughs> mm -hmm. muhammad alini ulug' saltanat degan 4 tomlik kitobi chiqdi mm -hmm. kitoblar ko'p endi amir temur buyuk shaxs bo'lgan amir temur daho shaxs bo'lgan shuning uchun u to'g'risida to'g'ri gaplar ham bor noto'g'ri gaplar ham bor noto'g'risi ko'proq endi shuning uchun biz o'zimizni odamlarga va birinchi o'zimiz bilishimiz kerak bu bobomiz kim bo'lgan qanday odam bo'lgan nimalar ish qilgan va temur bobomiz o'sha oqsaroy binosiga shunday so'zlar bittirganki agar siz bizning qudratimizga ishonmasangiz q imoratlarimizga qarang haqata amir temur nimalar qilganini biz bir hisob kitobosak u kishini buyukligini daholigini u kishi bunyodkorlik qay darajadigini va jahon sivilizatsiyasiga nima qo'shganini bilishimiz mumkin endi bu yerda bir necha temurshunoslardan shohista o'ljayeva shu o'rgandi ozoda rahmatullayeva abidjanova degan olim o'rgandi va askariy madraimlar ham shu sohani o'rgandi lekin keyingi paytlarda rahmatullayevani bir kichik risolasi monografiyasi chiqqanda keyin endi aziz sharif bilan amir temur tarixshunoslikga oid judayam yaxshi lekin bular hammasi bir mana shu temur sohasidagi ishlarni umumlashtirish yo'lida qilingan katta lar deyishimiz mumkin endi men asosiy maqsadim mana shu hmm. e, e, nizomiddin shomiy asarini e, boshlanishi to'g'risida e, uch marta ko'rsatuv qildim mana shularni e, kim nima qilsa shomiy e, kimligi e, e, amir temurni e, siyosatini asoslari va shu sohada tasavvur bor endi man shu kitobdan sizlarga ba'zi narsalarni o'qib bermoqchi edim mana mana shu bir ming uch yuz oltmishinchi yillari boshlarida mana shu bizni hududimizda juda ham boshbadoqli bo'lib ketgan mana shu amir qozog'on o'g'illari <mogolera> ag'darib tashlagan keyin mana shu yerda har bitta hudud o'zini nimasi bo'lgan mana oxirgi podsholardan bittasi amir boyon mamlakatni boshqarishda ishidan g'ofillikda sharobxo'rlik va ash ishlar bilan mashg'ul deydi lekin shunga qaramay niyati xolis yomonlik yo'q kishi edi u yaxshilik va mehribonlik maqomida turib marhamat va saxiylik qilgan bo'lsa ham ammo siyosat maqomi kelganda suslik va beparvolik qilardi donishmandlar demishlarki podshohlik siyosatsiz barqaror mas vaqilichsiz mustahkam bo'lmas shunga ko'ra uning mulkiga ham va tartibsizliklar yo'l topdi amirlar bo'ysunmay qo'ydilar va har biri o'z bilgancha ish yuritdi turklar kesh deb atagan shahri sabs va unga qo'shiluvchi tobe joylar o'sha vaqtda amir Sohib Qur'on jahon mamlakatlarni farq etuvchi amir temur ko'ragon va hoji barlos tasarrufida edi bu joylar qadimdan ularga taalluqli edi xujan mamlakati amir boyai tasarrufida turardi balva ba'zi viloyatlar amir husayn tasarrufida bo'lib uning otasi mansabini talab qilardi ujoybug'oy sulduzi esa ba'zi viloyatlarni tasarruf qilgan edi shiburg'onni esa muhammad hoja abarda olgan edi badahshon podshohlari tog'u toshlarga bosh olib ketgandilar ayhusrab va o'ljular qatbon va arxang viloyatlarida boshliq bo'lishi davosini qilardi amir hizr esa yasavvirlarning hammasini o'z tasarrufiga oldi kimki oz bo'lsada kuch qudratga ega bo'lsa muxoliflik maqomida turib bo'ysunishni istamasdi shu sababli fitna fasod tarqaldi arishon va tashvish mamlakat ahvoliga yo'l topdi qudratli va ulug' tangrining omonat topshirig'i rayyat zulm bo'rlari changaliga tushdi shu o'rtada mo'g'uliston viloyati podshohi uluq temur saltanat ishlariga boshchilik qilish havas qilib o'ziga tobe kishilar va askarlarni yig'ib movaranahr tomon yuzlandi samarqanddan ikki manzil beridagi chanoq buloqqa yetdi o'zning amirlari va davlat arboblari bilan kengash va maslahat o'tkazgandan keyin keroyid qabilasidan to'q temur va amir hoji erkunuiy amir bekichaklarga movarnahr tomonga borishni tayinladi ularga boyazid jaloyirni tobe bo'lishni buyurdi amirlar xonning ishoratini qabul qilib yo'lga tushdilar jang chegarasiga yetishganda amir boyazid jaloyir ularga el bo'lib mukammal lashkari bilan qo'shildi va shahri sabz tomon ravona bo'ldi amir sohib quronning birodari amakisi amir hoji barlos qurosonga jo'naishga qaror qildi amir sohib sohiquron unga shunday dedi siz quroson tomon borishga azm qilibsiz viloyat va mamlakat hokimsiz va boshliqsiz unga fitnai futur topgay va zarar yetgay agar maslahat ko'rsangiz men o'z viloyatimga borib u joydan podshoh xizmatiga yuzlanay uning amirlari va və vazirlarini ko'ray toki viloyat harob bo'lmasin oji parlos bu so'zlardan dimog'iga saodat yetgach ularning maslahatiga muvofiqligini bildi va gaplarini to'g'ri top deb topdi amir sohih o'z viloyatiga yo'l oldi to'xtamasdan yurib g'uzor mavzesiga yetganda u yerda podshoh amirlari bekijak va katta ulug' to'q temurlarga duch keldi amir hoji mahmud shoh bostirib kelayotgani va podshoh lashkarning mangloy qismiga a yo'lboshchilik qilib borayotganini ko'rdi ruhsohron amirlarni tinchlantirib shunday dedi to'xtab turinglar men borib amirlar bilan uchrashay ularning ma'qullashiga ko'ra har nimayiki hozir vaziyatda hozirgi vaziyatda maslahatdan deb topilsa shuni bajo keltiraylik Shunga davlat arboblari rasmiycha ular bilan muloqot qilish taqdim taqmetish uumini ado etdiamirlar uning peshnavosidan baxtu iqbol uning peshonasida iqbol nishonasini ko'rishgach amir sohib qur'onni muhabbati ularning dillaridan joy oldi uni aziz tutib bobolari viloyati bo'lmish shahrisabs tuman hamda mamlakat shaharga tegishli atrof va yerlar muzofatlarini unga topshirddilar podshoh ulug temurga itoat qilganligi uchun uni maqtadilar amir temur huzordan jo'nab kesh shahriga yetgach u joydan to amudaryogacha bo'lgan yerlardan askar oz muddatda ko'p askar yig'di amir hizr bilan ittifoq tuzib unga qo'shildilar ulug temurxon amirlari esa bir birlari bilan muxolif yuz tutib adar agar bir jamoa ahli o'zaro ixtilofga yo'l qo'ysa o'z dushmanni quvvatlantirib uning kuchayishiga imkoniyat tug'diradi alqissa amirlar tuu temurxonni tomonga qaytdilar shu asnoda amir husayn lashkar tortib amir bayon tomoniga yo'li u elchilar yuborib amir boyazid amir hizr va amir sohiuondan madad so'radi mazkur amirlar kengashi amir sohihuron lashkarlarning muqaddima vaoy qismlarini tashkil etishini amir hizr esa lashkarning qu qismini boshqarib boshini maslahat maslahatko'rlar tezlik bilan amir husayn tomon jo'nadilar endi mana shu tariqasida buyera tarix davom etadi bu yerda bitta narsa muhimki mana shu o'zni qarindoshi yoki barloslar urug'idan o'z yurtini tashlab ketayotganda amir temur ulug temur xizmatiga kirib mana shu joylarni hokimi yana bu bir ming uch yuz oltmishinchi yillarda ro'y berdi demak shu paytda amir temur kesh shahrisabs hokimi darajasiga erishdi bugungi ko'rsatuv shu bilan tugaydi e'tiborlaringiz uchun rahmat ko'rsatuvni professor abdumajid madraim va filologiya fanlari nomzodi dol madraim tayyorladilar salomat bo'linglar